Hammaga salom. Bugun biz sizlar bilan IELTS imtihoni haqida gaplashamiz. IELTS o'zi nima? Uni qanday topshirsa bo'ladi? Va u qanday baholanadi? Bu savollarga biz bugungi video darsimizda javob beramiz. Qanunda boshladik. IELTS bu International English Language Testing System, ya'ni xalqaro ingliz tilini baholash tizimi. IELTS imtihonini siz qog'oz va qalamda yoki kompyuter oldida o'tirib topshirishingiz mumkin. Qaysi turdagi IELTS imtihonini topshirish o'zingizga havola. IELTS imtihonini qaysi maqsadlarda topshirsa bo'ladi? Siz academic yoki general training turlarini tanlashingiz mumkin. Talabalar academic IELTS topshirishadi, chunki ko'plab xalqaro universitetlar aynan academic IELTS talab qilishadi. Agarda siz ishlamoqchi yoki ingliz davlatlarida yashamoqchi bo'lsangiz, unda general training turini tanlashingiz mumkin. Videomizni oxirigacha ko'ring, oxirida sizni qiziq bonus kutmoqda. Endi navbat IELTS imtihonini baholash tizimiga. Diqqat qiling, ko'rib turganingizdek, baholash tizimi 1 dan 9gacha bo'ladi. Misol uchun, agarda siz 7 ball olsangiz, sizning ingliz tilini bilish darajangiz good, ya'ni yaxshi hisoblanadi. Agarda siz 4 ball olsangiz, ingliz tili darajangiz limited, ya'ni cheklangan deb belgilanadi. IELTS imtihoni 4 ta qism orqali baholanadi. Bular listening, eshitib tushunish, reading, o'qib tushunish, writing, yozish va speaking, gapirish. Har bir qism alohida baholanadi. Umumiy ballni topish uchun hammasi bir-biriga qo'shiladi va o'rtacha qiymati hisoblanadi. Endi esa bonus. IELTS imtihonida necha daqiqa o'tiraman degan savolga javob beramiz. Listening qismi uchun 40 daqiqa beriladi, reading uchun 60 daqiqa, writing qismi uchun 60 daqiqa va speaking uchun 15 daqiqa. Do'stlar, agarda siz IELTS imtihoni haqida ko'proq ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, videomiz tagida izoh qoldiring. O'zingizga ehtiyot qiling. Xayr.